Samarqandda maxsus stikersiz. Uning ustiga noqonuniy odam tashiyotgan haydovchi ichki ishlar xodimini mashinasida sudrab ketdi. Haydovchiga qilmishi uchun 5 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. To'xtatdilar, hujjat so'radilar. Dokument taqdim qilib so'radilar. Kelma qildingiz? Qochdim. Men bor zo'r qilgan ishimdan afsusdaman. Barcha shaxsiy tarkib, avtopatrul, piyoda patrullar. Hududlaringizda niqob yurgan fuqarolarni hududiy ichki ishlar bo'limlariga olib topshirasiz. Bugun shifokorlar bilan birga ichki ishlar xodimlariga ham oson emas. Tibbiyot xodimlari xavfli virus bilan yuzma-yuz kurashayotgan bo'lsa, ko'rinmas dushmanning shahar bo'ylab tarqalmasligi uchun militsiya xodimlari juda katta mas'uliyatni zimmasiga olgan. Karantin qoidalarini buzish, ya'ni bu hammasi ogohlantiryapti, men niqob kiyib yurish kerak, chunki karantin hozir tushdi. Shaharda mashinasi bor odam borki, Davlat xizmatlari agentligi oldida. Yig'ilgan navbatlarni ichki ishlar xodimlari tartibga olmasa, nima bo'lishini o'zingiz bilasiz. Oraliqni saqlab turingizlar, hurmatli fuqarolar. Agar majburiyat bo'lmaganda ichki ishlar xodimlariga ishga chiqish. Majburiyat bo'lmaganda uyda o'tirardik-da, nima qilardik? Ayolingiz qo'rqaptimi? Yo, endi qo'rqmasa kerak. Uyda o'tiribdi-ku. Uyga chiqqan, uydan chiqqan yo'q tashqari. Siz ko'chadan kelyapsiz. Endi baribir o'zim baribir himoya qilib yuribman-da, oraliq masofani saqlagan holda. Fuqarolarimizga hamma barchasiga bir boshda hammasiga taklif o'tyapmiz. Oraliq masofa 2 metr masofa saqlagan holda turingizlar deb nima qilib hammasiga tushuntirishlar olib borilyapti. Jamoatchilik o'rtasidagi nazorat patrul post xizmati vazifasiga kiradi. Karantin talablari kuchaytirilgan paytda ular ishi yana ham og'irlashgan. 2 metr oraliq masofa saqlanglar, oraliq masofa. Karantin hududi. Kirish taqiqlangan. Bu yerda tashqaridan kiruvchilar uchun faqatgina kirish taqiqlangan emas. Hududda xizmat olib borayotganlar uchun chiqish ham taqiqlangan. Hudud nazoratiga qo'yilgan bu xodimlarga juda katta mas'uliyat yuklatilgan. Birgina Samarqandlik patrul post xizmati xodimlari 4000 dan ortiq karantin davrini o'tayotgan, virusni yuqtirib olganlikda gumon qilinayotganlar saqlanayotgan hududga mas'ul. Karantin kirish taqiqlanadi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Eshitaman xizmat. Siz o'zingiz ham hayotingiz, sog'lig'ingiz xavf ostida ekan bilasizmi? Endi bilamiz, endi shu vatan uchun, xalq uchun ishlaymiz. Xizmatchilik burchimiz. Shunaqa vaqtlarga o'zi biz ishlamasak o'zi kim ishlaydi? 3 sutkadan beri karantin, qanday boramiz? Bu hudud xavfli ekanligini bilasizmi? Bilamiz. Endi vatanimizga xizmat qilish kerak. Hozir kirsam bo'ladimi bu yerga? Bu yerga o'zi sizni kirishingiz katta qilib to'xta karantin deb yozib qo'yilgan, kirish taqiqlanadi. Ayrim kishilar o'zi va sog'ligi uchun joriy qilingan karantin davriga bo'ysunishni istamaydi. Organ xodimlari ishni og'irlashtiradi. Insoniyat boshiga tushgan sinovli kunlarda bugun fidoilik ko'rsatayotganlar mehnatining bahosi tengsiz. Masofa to'g'ri taqiqlang, masofa saqlang. Oraliq masofa 2 metr bo'lishi shart. Maskangizni to'g'ri taqiqlang. Sizning o'y-xayollaringiz bozordan yaxshi yegulik olish, avtomobilda yurish uchun ruxsatnomani qo'lga kiritish, zerikmaslik uchun o'zingizni ovutish bilan band bo'lgan bir paytda ular sizning, butun bir jamiyatning hayoti uchun qayg'uryapti. Mutabar Nurmuhammedov va Ozodbek Nurmuhammedov Samarqanddan.